Hammaga salom do'stlar. Hozir men sizlarga ruscha qo'ygan videoyimni tarjima qilib beraman. Ko'pchilik so'radi. Shunga endi hozir shu videoyimni tushundik, o'zbekcha gapiraman. Hammaga salom do'stlar. Kecha men kommentariyalarda o'qidim hammasini va manaqa yozishibdi shuna deb ko'rib turganlardek. Keyin men xo'p dedim. Xo'p deb yozdim. Keyin endi bugun men shuning uchun bir kunlik vlog olmoqchiman ruschada. Qani bo'lmasam boshladik, ketdik. Hozir bomdod o'qish vaqti. Namoz. Bu yerda men gapirmaganman. Prosta joyimni yig'ishtiryapman. Endi hozir maktab formalarimni kiyib olaman. Hozir endi переходчик qilib olaman dedim. 1 2 3 deb переход qilib oldim. Mana shunaqa. Kamerani oldiga kelib olib, mana shunaqa deb qo'yganman. Keyin sochlarimni taraganman, atir sepib oldim. Hech qanaqa SPF qo'ymadim bugun. Bleskam qo'yganim yo'q, hech narsa qilganim yo'q. Hozir endi choy ichish vaqti, ertalabki nonushta dedim. Keyin bu yerda tishlarimni yuvib olaman dedim. Hozir shapka, kurtkalar kiyib olaman dedim. Mana shunaqa dedim. Keyin bu yerda men ob-havoni ko'rsatib qo'yganman. Qushlar sayrashini, bu xo'roz qiyqirganini. Lekin hozir bu videoyimda eshitilmagan, chunki men butunlay bezuv qilib qo'yib, перевод beryapman-da, bu yerda anaqa озвучка beryapman. Shuning uchun ham. Bu yerda ko'chani ko'rsatdim. Keyin yo'lda magazinga kirib chiqdim. Salfetka olib oldim magazindan maktab uchun. Keyin mana xonaga kirdim уже sinfga. Keyin mana bu yerda algebra darsi tugadi уже. Shunaqa qilib hamma darslarni videoga olmadim. Bitta algebrani oldim xolos. Korоче, shunaqa qilib o'rtog'im bilan uyga qaytyapmiz. Mana уже men uyga keldim. Endi hozir uy kiyimlarimni kiyib olaman. Переходчик deb turib almashtirib oldim. Peshin namozi. Keyin obed qilish uchun oshxonaga kirdim. Bugungi obedim dedim. Chuchvara deb qo'ydim. Chuchvara. Idish yuvish vaqti dedim keyin. Мыть посуду dedim. Bu yerda stol tartyapman. Keyin kichkinagina pilisoschamiz bor, shunda nonushtalarni pilisos qilib oldim. Mushuklarimni boqdim, ovqatini berdim. Keyin mushuklarimni qumini almashtiraman dedim. Ketdik dedim. Keyin parnikka kirdim. Qumini almashtirganim. Mana уже toza. Chiqib ketayotsam, nima qilishyapti bular deb gapirib qo'yibman. Keyin shu bitta mushugim ko'chaga chiqib ketib qoldi. Men ko'cha supurgani chiqmoqchi edim. Qarasam, ko'chaga chiqdi-da, yugurib daraxtga chiqib ketdi. Keyin qaytib tusha olmadi. Keyin birato'lash tomga sakradi. Tomga sakradida keyin yovvoyi mushuklar bilan tomda urushib ketdi. Men rahmim keldi. Keyin o'zim tomga chiqishga qaror qildim. Mana o'sha tomga chiqdim. Endi mushugimni istashim kerak. U mushugim o'zi shipir dedi. Lekin men shipirga chiqa olmayman. Shuning uchun mashinadan chaqiryapman. Balki shu yoqqa tushar dedim. Voy bechara, katta yovvoyi mushuklar bilan urushyapti. Kichkina bo'lsa ham. Keyin mana topdim. Olib tushdim mushugimni. O'zim topdim deyapman bu yerda men. O'zim.
endi ko'cha supuraman dedim. Ko'cha supurib bo'lganimdan keyin uyga kirdim, darvozaxona changib ketgan ekan, bu yerda ham supurgim keldi, supurdim. Mahallamizda mashinalar ko'p o'tadi-da, shunga ham ko'p chang bo'ladi. Shunaqa. Mahallamiz asfalt qilingandan beri mashinalar rosa ko'p o'tadigan bo'lgan. Haligi shu u yoqqa bu yoqqa. Короче, shunaqa qilib supurib bo'ldim ko'chani ham, darvozaxonani ham tugatdim dedim. Endi hozir dam olish vaqti, dam olaman endi men. Endi hozir soat necha bo'ldi-ekan deb turib orqamga qaytdim, soatni ko'rdim. Soat 3 bo'pti dedim. Hozirlar уже asr o'qish vaqti bo'lib qolar ekan, namoz o'qish vaqti dedim-da, endi hozir bo'pti, dam olamiz, keyin namoz o'qiyman dedim. Keyin asrda ham o'qib oldim shunaqa qilib. Keyin dam olishga yotdim. Maza qilib dam oldim. Dam olib bo'lganimdan keyin shom o'qib oldim. Shomni o'qib, oshxonaga chiqib ketyapman. Уже bu yerda men ovqatlanganimni qo'ya olmayman, chunki ichkarida oshxonada buvam, opam, ayam, kattalar bor. Videoga ololmayman. Shunaqa qilib endi короче dedim. Ujin qilib olamiz endi dedim. Voy astag'firulloh dedim, bu yerda men mushugimizni o'zi qo'rqitib chiqib oldi. Endi mana biz choy ichib bo'ldik, ujin qilib bo'ldik. Endi men yig'ishtiraman dedim. Shunaqa qilib endi tez-tezda yig'ishtirib olaman oshxonani. Xuddi shu videoyimni ruscha gapirib chiqarganimni kim tushundi, kommentariyaga yozib ketinglar. Tushunganlar tushundik deb ketaverasizlar, yana bilmadim. O'zingizlar bilasizlar. Ko'pchilik tushunmadik, bitta ham gapingizni o'zbekcha olganingiz yaxshi edi deyishyapti-da, shundan keyin perevod qilib chiqaryapman endi shunaqa qilib. Ayamga aytdim, ruscha vlog olyapman, bir kunlik vlog desam, keyin sekin-sekin endi inglizcha ham olasanmi deydi. Yo'q, inglizchani bilmayman dedim. Endi bunaqa gapirishni bilmayman-da, inglizchada unchalik yana bilmadim. Ruschada ham gaplashmaganimga, gapirmaganimga ancha bo'lgan. Sinfda ham полностью o'zbekcha gapiramiz, rus sinf bo'lsa ham. Kichkina sinfda ruscha gapirasdik. Endi hozir hamma xohlagancha katta sinf bo'lgandan keyin shunaqa qilib idishlarimni ham yuvib bo'ldim. Keyin chiroyli qilib rakvinani ham yuvib qo'ydim. Endi tishimni yuvib olaman. To'g'risini aytsam, ruscha vlog oldim-u, sal-pal qiynaldim, chunki anchadan beri gapirmadim ruschada. Keyin mushuklarimni ham boqib qo'ydim. Keyin xufton namozini o'qishga kirdim uyga. Keyin xuftonni o'qib bo'lgandan keyin raspисание qildim. Katta sinf bo'lganimizdan beri nima bo'ladi, darslar ham, домашнийlar ham unchalik berilmaydi. Bersa ham kimdir qilsa ham, qilmasa ham ustozlar esdan chiqib qoladi, nimagadir so'ramaydi ham, so'kmaydi ham, hamma xohlaganchada. Keyin hammomga kirib chiqdim. Hammomga kirib chiqqanimdan keyin sochimni taradim, oddiy quritmasdan sochimni o'rab olib yotib oldim. Hammaga xayr.